Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli obunachilar, kanalingizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, har doimgidek podpisatsiya bosib qo'yasizlar, bittagina like bosishdan yana sizlar uchun foydali videolar chiqarishda davom etamiz. Bugungi videomiz nasib bo'lsa Buxoro shahar Sitora avtomobil bozoridan bo'ladi. Sitora avtomobil bozoriga kelganmiz, ya'ni moshin bozoriga. Hozir bu yerdan nima desam, Damas, Spark, Lacetti, Cobalt hammasidan bir 7 xil avtomobildan video qilganmiz. Bugungi chiqishimiz 9-noyabr 2025-yil sanasiga narx-navolar chiqarib boramiz. Buxoroda o'z avtomobillar qanchadan bo'lyapti? Realni narxlar bo'ladi. Buxoro moshin bozoridan taqqoslab ko'rsangiz ham bo'ladi. Unda videoni boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmanglar, marhamat. Assalomu alaykum aziz obunachilar, qadrli do'stlar, kanalga xush kelibsizlar. Nasib bo'lsa bugun Matiz narxlarini chiqaramiz. Buxoro Sitora avtomobil bozoridan. Matiz 2010. Bugungi sonda aytsak 9-noyabr 2025-yil. Avtomat korobka Matizdan olamiz, 2010 ekan. Mana motor holatlarini ko'rsatib turamiz. Motor holati ideal, desa konditsioner ham bo'lsa kerak. Mana balonlar, to'rtalasi ham ideal holatda turibdi. Avtomat korobka, shunga qilinmagan. Balon holatlari ko'rsatdik, chexol, pollik hammasi qilingan. Avtomat ekan, mana ko'rib turibsizlar. Koreyskiy magnitofon. Mana metan uстановка ham qilinibdi. Aka bitta ma'lumot beraylik. Matiz 2010 avtomat korobka. Probeg qancha? 222. 2 probeg. Xo'sh, kraskalari Polni radnoy. Narx qancha buni? Narxi 3600 deymiz. Savdosi bu. 3600, ya'ni savdosi bo'ladi. Telefon nomer qo'yamizmi? Telefon nomer qo'yamiz. 88lik 406 91lik 406 8855 91lik 406 88 85 mi oxiri? 8855 oxiri. Mana aloqa isteda bo'ladi. Avtomat korobka Matizdan bo'lyapti. 2010. Navbatdagi Matizimiz oq Matizlardan 2015 yili bo'lyapti. Buni ham motor holatlarini ko'rib tursa, ideal turibdi. Chotki motoriga kulish ham tegmagan. Balonlarni ko'rib tursangiz, to'rtalasi yangi balon. Kraskalari qanday buni? Zangchalari olingan, shumka qilinmagan. Salon qismlari rezina polga tashlangan. Xo'sh, probeg 142 mingta magnitofonlari bor. Salon ideal holatda turibdi. Xo'sh, propan bunga? Propan. Gazi ham pol. Mana propan tabletka bilan qo'yilgan. Xo'sh, Matiz 2015 probeg. Bir ham ko'rgan. Bir ham ko'rgan. Xo'sh, kraska zangchalar olingan. 3600 narxi bo'lyapti. Yani kelishadigan joyi bor. Telefon nomer 91lik 406 8855 raqamga chiqarasiz. Adres Orienter Kogon tuman. Avtomobil Kogon tumaniki. Xo'sh, aziz navbatdagi Matizimiz Best Matizlardan 2010 bo'lyapti. Puli yengil bo'lsin, taksi uraman deganlar uchun Yandex chiqsa, akkumulyator ham yangi o'tilgan. Balonlar to'rtalasi yaxshi. Voy, muzikani pasaytirib qo'yinglar. Best. Muzikani sal past qilib qo'yinglar bachalar. Chexol polliklar qilingan. Xo'sh, metani ham bor. Mana. Orqa tarafdan ham ko'rsatibdi, metallar qo'yilgan. Best. Xo'sh, ma'lumoti 2010 Best Matiz. Probeg qancha ekan buni probegi? 3,5 probeg. Xo'sh, metani bor.
ishdan. Kraskalari, Kraska, zanglar olingan. zanglar olingan. Narx qancha? 2500 bo'lsa beraman. 2500 bo'lsa beriladi. 2010. Xo'sh. Qonli ishi bo'lgan aka. Avtokiritdan bo'ladimi? Yo, avtokirit Naq. lekin tushunmayman aka. Ha, naqga. Dehqon, naqga. Telefon nomeri aka? 91lik. 91lik 147 447. 447 83 83 raqamga chiqaverasizlar. Adres G'ijduvon, ha? G'ijduvon adres. Xo'sh, aziz navbatdagi Matizimiz 2010 Matizlardan, pul yengillardan bo'lsin deganlar uchun. Balonlari ham to'rtalasi ham yangi bo'silgan, yangi balon. 2 millionga 4talasini bo'silgan motorlari. Xo'sh, kraskalar qanday ekan? Chaqchuchalar olingan. Chaqchuchalar, zangchilar olingan. Salom qismini ko'rsak. Xo'sh. Pollik qilingan. Chiqol bu, o'rtoqlar salom. Xo'sh, magnitofon, mana ko'rib turibsizlar. Xo'sh, orqa tarafdan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Yoqilg'i nima aka? Metan bu? Xo'sh, mana motor beramiz. 2010 probeklari 2,5 probek, 2,5 kirgan balonlar yangi to'rtalasini bostimdilar. 2 millionga bosganda. Xo'sh, narxi 3300 dollar, yangi kelishadigan joyi bor. Telefon nomer 91lik 91lik 921 921 86 86 19 raqamga chiqarasiz. Adres kerak? Shofirkon. Shofirkon adresimiz Buxoro Shofirkon. Xo'sh, mana shu Matiz Bestimiz 2010 3500 ga sotilgan. Sotilgan varianti 3500 ga. Best. Xo'sh, aziz navbatdagi Matizimiz 2010 Matizlardan olyapti bu ham. Motor holallarini ko'ryapsiz. Qanday motor oladi aka? Zo'r, ochilmagan. Zo'r, ochilmagan, kuch tegmagan motor. Balonlar bu ham to'rtalasi ham yangi. Balonlar archa balon qo'yilgan. Kraskalar qanday aka? Kraska Shumka qilinmagan. kalinka sepilgan, tamom. Ikkita arka kalinka sepilgan dedilar. Xo'sh, rezina poliklar tashlangan. Shu xol, magnitofon, probek 124 mingda. 124. 124 mingda probekda. Metan yangi metal bo'lsin. Orqa tarafdan ko'rsa, tiniq Matiz ekan. Olib nasib bo'lsa, Yandex qilamiz desangiz ham zo'r. Xo'sh, obzor qilamiz yana. Ma'lumotni bersak, 2010 probek 127 mingda. Yoqilg'isi aka? Metan benzin. Metan, benzin ikkalasiga ham yuradi. Xo'sh, kraskasi Xarajati yo'q. kalinkasi sepilgan, xarajati yo'q, balonlari ham yangi bosilgan. Narx qancha aka? 3200. 3200 dollar. Yana kelishadigan joyi bor. Kelishamiz yana. Kelishamiz. Telefon nomeri aka? 99lik 99lik 949 6102. 6102 raqamga akamizga chiqaverasiz aloqaga. Adres kerak aka, internet qo'ying. G'ijduvon. Buxoro G'ijduvon adresimiz. Avtokirit bo'ladimi aka? Bank bo'ladi, ha. Bank bo'ladi.